Menga qara. Ha. Yozam kelib qoldi. Hamni tog'poqga chiqib, aylam kelmaymizmi, lola terib. Voy. Mana odam ruxsat bermaydilar. Men yaxshi qizman. Kim unda adanga aytamasa yomon qilsan debdi. Nima turasizlar? Undan ko'ra to'ydan keyin Turkiyaga dam olgani ketsangchi. Eringa nima deb ketasan? Ha, erimsiz bo'lasiz-ku, bo'lajak erimsiz-ku. Ha, xo'p, javob so'ramaysanmi mendan? Namcha ziqinasiz, Rasul aka. Turkiyaga olib bormaganga yarasha, hech bo'lmasa, yaxshi bir o'zbek kinosiga olib tushing. Xo'p. Oldin yaxshi o'zbek kinosini olishsin, keyin olib tushaman. Amayli. O'zbek kinosi bo'lmasa, unda chet el yaxshi kinosiga olib tushing. Sanga ular to'g'ri kelmaydi. Nima, uyatsizmi? Yo'q. Qo'rqinchlimi? Yo'q. Ha, nimaga unda to'g'ri kelmaydi? Ular rus tilida. Tushunmaysan. Понятно? A? Ana ko'rding, опять двойка. Albatta, unda teatrga boraylik. Bo'lmaydi. Nimaga? Otta ikkalamiz zerikib qolamiz. İkkalamizdan boshqa hech kim kelmaydi. Hattoki aktyorlar ham yo'q. Ha, mayli. Unda siz bilan jahon chempionatini birga ko'ramiz. Eshitdikmi? Aytdi-chi, Braziliya, Fransiya, yana nima edi? Argentina degan kuchli jamoalar o'ynar ekan. Argentina? Argentina. Rasul aka, havo ham isib ketdi. İkkita marojni olib keling. Bo'ldi. İkkita marojni. İkkita marojni. Argentina. Argentina. İkkita marojni. Argentina. Argentina. Messi. Nima Maria? Otlarimdan ancha qiyin bularni. Voy, xuddi Argentina terma jamoasi futbolchilariga o'xshar ekan. Di Messi hamda Maria. Rasul aka, ushbumiz marojni tashab ketdi. Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaysi keldingizmi? Menga qara. Nabe. Men bolalar bilan mashq qilishni yangi metodikasini o'ylab topdim. Qanaqa ekan? Mana fishkalar. Qo'yamiz. Buni atrofida aylanib yuguradi. Yon boshlab yuguradi. Orqasi bilan, oldi bilan yugurib o'tadi. To'g'rimi? Hop. Sakraydi. Balan balanga sakraydi. Ha? Agar men o'ylagan metodika ish bersa, bolalar zo'r shug'ullansa. Mana. Bolalar xursand bo'ladigan bo'ldi-yu. Ha? Hali umuman koptoq bilan mashg'ulot qilishmagandi lekin. Agar yam, buyam ish bermasa. Xo'sh. Boshqa chechdimiz ki. Agar bu ham ish bermasa-chi? Agar bu ham ish bermasa. Menga qar. Ustachilik bilan mashg'ulotni birlashtiramiz. Ham pul topamiz, ham mashg'ulot o'tkazamiz. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Masalan, darvozabon. Darvozabon uchun eng muhimi nima? Tezlik, reaksiya. To'g'rimi? To'g'ri.
kuruşge boramız. Bir kamaz kışı, darvoza bonge karab bitip de otamız. İlse, oynaydı. İlamasa, yo zahiriye getirdi, yo bayisi. Foyda, ham maşgulat, ham pul topu. Darvozabonni tushundim. Lekin himoyachilar nima ish qiladi? Kim? Himoyachilar. Himoyachimi? Himoyachida eng muhimi nima? Kuch. Qurilishda nima ko'p? Sement. Sementni oladi, ko'taradi, yuguradi. Ikkinchi muhim narsa nima himoyachi uchun? İkinci kavatta yaxshi oynaydi. Doğru mu? Doğru doğru. O'sha ko'targan sementini ikinci etajga olib chiqib tashlaydi. Ham foyda, ham kuch. Bilasanmi? Bilmaysan. Biz eng qiyin ishni yarim himoyachilarga topshiramiz. En kıyın işi. Yarım himoyachi uchun en muhimi nima? Yugurish. Ha? Tezlik. Ha ana. Shuning uchun biz yarım himoyachilarga hujjatvozlikni topshirib qo'yamiz. U xonadan ma'lumotnomani olib, bu xonaga, bu xonadan chiqib hokimiyatga, hokimiyatdan chiqib raisabizga, raisabizdan chiqib garanoga, garanodan chiqib raygazga, raygazdan chiqib elektrotsexga yuguradi qaratsanki, maydonni xolagan bursagida yuguradi. Mana senga fizikski imkoniyat. Ustoz. Ha. Bu hujumchilarimiz nima ish qilishadi? Hujumchilarga biz alohida vazifa beramiz. Ya'ni hujumchi uchun eng muhimi nima? Gol urish. Yo'q. Yo'q. Hujumchi uchun eng muhimi himoyachini ko'zini shamg'alat qilib aldab o'tish. Qurilishda nima ko'p? Sement, g'ish, temir, qonunni ko'zini shamg'alat qilib aldab o'tish. Hujumchilardan umidim katta. Ha, bo'lmasam-chi. Ha, bu boshlab qo'ygan uchastkingizni ko'tarishingiz kerak-ku. Otinga rahmat. Tushunishni boshlamaymisizmi? Bolle bilasizlarmi? O'zbek ayollariga besh ketaman de. Foy, to'g'ri, to'g'ri. Iboli, xayolingda. Mana misol uchun mana xotinim olaylik-da. Xo'sh, juda ham ibbo xayolingda. Mana shu erkak kishini ko'rganda yerga qarab o'tib ketadi. Xotiningda umuman ibbo degan narsani izi ham yo'q ekan-u, malik. Mana xotinim. Ko'ziga katta qorachkini shunday taqib oladi. U ham yetmagandek yuzini shunday yerga qaratib yuradi. Mana ibo, mana hayot. Nima eshitding buni gapini? Sani xotining umuman bezbet ekan. Voy nima ibo yo'q ekan. Mana xotinim. Voy. Erkinglar, begona erkinglar yuzimni, ko'zimni ko'rmasin deb svarishni apparat bor-u. Xo'sh. O'shani kaskasini kiyib yuradi. Nima ishi? O'z umuman salani xotlaring bezbet ekan. Voy. Mana xotinim xayoli ibora. Mana xotinim tuya qush. Hech kim yuzini ko'rmasligi uchun yuzini shalab ketib yerga tiqib qo'yadi. Voy, qara. Agar asbal bo'lsa-chi? Ko'rdingmi ilfatliligini? Ey bolalar, bilasizlarmi? Xo'sh. Mani xotinimchi shunaqangi chaqqonki, ertalab shunda ko'zimni ochishim bilan shu nonushtalarni tayyor qilib qo'yibdi-da. Voy.
Xotinning nam judangisi bo'lmasa, malik. Mani xotinim shunaqangi chaqqonki, ertalab shunday uyqudan uyg'onsam, osh markaziga borib, osh olib kelaman. Mana mehr, mana e'tibor. Shuyam mehr, shuyam e'tibormi? Mana masalan, mani xotinim bor-ku. Ertalab ko'zim shunday ochsam, osh markaziga ketib kelgan ekanman. Qani eshitdingmi? Shuyam hurmat menda. Yana qarasam, karavatim bilan ketyapman, boru. Voy, vabshe u. Bo'lmadi u. Nimaga? Bo'lmadi bu. Mani xotinim shunaqa chaqqon. Shunaqa chaqqon. Ertalab turib ko'zim ochsam, atrofimga milliy taomlarni qurib qo'yibdi. Oshpazda osh damlab yotibdi har tomonda. Yabiyo. Yabiyo, yabiyo. Bilasizmi bolli? Xotin deganichi tejamkor bo'lish kerak. Tushunasizmi? Mana mani xotinim misol uchun shunaqangi tejamkorki, hatto mendan anu tilli taqinchoqli, pulli so'ramaydi u. So'ramaydimi? Namuncha xotiningga shunaqa ko'p pul ishlatmasang, malik. Bilasan mani xotinim qanaqa? Mani xotini mani bitta magizni 40 bo'lib yedi. Bu maqol emas bu. Bu haqiqat. Ochopat ekan xotining. Ochopat ekan. Xo'sh. Mani xotinim? Mani xotinim. Bir oyda bir marta ovqatlanadi. Yo'q. Mani unda ham onasini uyiga borgan. Hamma xotinlar ochopat ekan, aka. Xo'sh, mani xotinim masalan, umuman ovqat yemaydi. Ha, serial ko'rsa bo'ldi. Yo'q. Shunaqa yashasa bo'lar ekanmi? Serial tugab qolmasa bo'ldi, o'lmaydi. Rahmat, kuchlilarimiz bor. Ko'plab qo'yaversin. Iloyim, tugab qolmasin shu suretchi serial. Fuy, tugamasin. Tugamasin. Magzam tugamasin. O, menga qara. To'g'risini ayt. To'g'risini ayt. Yana qo'v uchirdingmi? Ana. Yetdimi? Ko'zing. O'g'lim, sandan ham bir-birda foyda bo'lib turadi lekin. O, menga qara. O, ahmoq. Dan xodimi. Dan xodimining qizi, to'g'rimi? Nima qilding o'zi? Nima qilding o'zi? Nima deding? Dan xodimining qizimidi? Ha. O'zim ham etdim. Dan xodimi haqida men latifa etib beruvdim. Ketib qoldi. Xotin, menimcha buningga boshqa qiz qidiramiz endi. Ro'yxating bormi? Bor. Ol. Qattan boshlaydi. Ya, alif bo bo'yicha boshlaydi. Agrar universiteti. Vo! Yerni kimligini so'raladigan qizlar bo'ladi. Kim? Abdurahmonova Hilola. Voy, qizni ismi, familiyasini nima qilaman? Nima qilaman? Otasi nima ish qilar ekan? Ha, ikkita firmasi bor ekan. Ha, yaxshi, yaxshi. Lekin kattagini kredit olgan ekan. Kengisini o'qichi. Qohirova Dilfuza. Voy, ismini nima qilaman qizni? Otasi nima ish qilar ekan? Uchta firmasi bor ekan. Vo! Vo! Telefoni bormi? Bor, dadasi. Voy, xafa qilyapsiz. E, bo'y basti. E, otasi nima ish qiladi? E, kilosi. Voy, yuradimi, yurmaydimi, hammasini bilib keldim. Dekanatdan oldim, dekanat. Ha, dekanat bo'lsa ishonchli. Menga qara. Ma. Qo'ng'iroq qil. Mana men bu nomerga qil. Alo, shu nomerga qo'yinglar. Voy. Nima qilding? Uyitasku pulni tejagin deb. Qo'yib qo'ydim. Hozir qorat. Sen uy telefoniga telefon qilib, qaytib qo'yinglar dedingmi? O, ahmoq. Qaytadan qil. Gromkiga qo'y. Kechirasiz. Terilgan raqam xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Ovoz yoqimli. O, ahmoq, bu avtoatvetchik bu. Yep, men o'zing qil.
Başka nomeri ham bor edi. Qil o'shanga. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sizlarda sizni qizingiz bor ekan. Bizani o'g'limiz bor edi. Biz ham Sergelida yashaymiz. O'g'limning ismimi Rahimjon. Dadasi qop qo'ydi. Ha. Menimcha ular bizni tanisa kerak. Qay qara xotin? Ro'yxatingda. Boshqa oliygoh bormi? Bor. Qaysi? Toshimiy bor. Bo'lmaydi. Nimaga? Ye. 7 yil kontrakt to'laymanmi? Ha, to'g'ri, bo'lmaydi. Boshqasi? Milliy universitet bor. Bo'lmaydi. Ye? Nimaga? Chunki men o'tga kira olmaganman. Uf, ahmoq, sen uchun hozir hamma ro'yxatni yo'q qilishimizga to'g'ri keladi. Sen umuman oliygohga kira olmagansan. Ha. Menga qaranglar, nimaga o'zi meni uylantirmoqchi bo'lsinlar? Sizlarga nima foyda meni uylantirib? Nima deganing bu, bolam? Nima deganing? Birinchidan, seni baxtli bo'lishingni xohlaymiz. Ikkinchidan, boshingni ikkita qilishni xohlaymiz. Uchinchidan, bizga ham bundoq navaralarni katta qilgimiz kelyapti. To'rtinchidan, haligi xotin nima edi? Eng muhimi, nima edi? Pulimiz bo'lishini. Ha, pulimiz bo'lishini xohlaymiz. Qolganlari mayli. Shu pulimiz bo'lishini xohlaymiz. Ada, baxt pul bilan o'lchanmaydi-ku. Men ham ko'rib, bilib, yaxshi ko'rib, sevib, sevilib, bir-birini tushunib mayli chiroyli bo'lmasin. Menga qalbi chiroyli bo'lsin, ada. Men ham chiroyli hayot kechirish xohlayman-ku, ada. Mayli puli bo'lmasa ham, ada. Xotin. Alo, Nargiza bor-u? Adas hokimiyatda ishlaydi, o'shani telefonini topib, sen davom ettiraver o'g'lim, davom ettiraver. Bizga obuna bo'ling, like bosing. Yangi video haqida ma'lumot olish uchun qo'ng'iroqchani bosing. Yangi hissiyotlar sari.